Bolta mahallasida, katta yo'lga yaqin joyda 4 sotikli joy chiqqan. Mana shu ko'rib turgan шлакоблок inglar 23,5 metr fasadi, ichkariga 17. Fasadi zo'r, 4 sotik joyimiz. Uchastkamiz ichkari ko'rinishi mana bu yerda сетка bor, sizlarga ko'rinmayapti. Mana shu devor, сетка, и mana bu yerda ham сетка turibdi, chegara. Xullas, mana шлакоблок bilan забор o'ralgan ichkaridan. Mana bu yerda ikkita xonasi bor. Mana shundoq, mana shu anaqagacha keladi, mana shu здание gacha, mana shu chegara. Xullas, mana shundoq aylanasiga mevalar. Xullas, bu yerga ekilgan пустой joy, шлакоблок. Mana ichkari ko'rinishi. Bu yerlarda zo'r gaz, свет, suv, problema yo'q bu yerlarda. Bu joyga kelib, ko'zinglar bilan ko'rishinglar kerak. Katta yo'ldan ichkariga ozgina kiriladi. Bemalol kelib, erinmasdan kelib ko'rishingiz kerak. Pastda raqamlar bor, aloqaga chiqing, kelib ko'rsatamiz. Lokatsiyasi zo'r, xullas.